12 noyabr uchun valyuta kurslari e'lon qilindi. Markaziy bank 2025-yil 12 noyabr kuni uchun xorijiy valyutalarning rasmiy kurslarini e'lon qildi. Unga ko'ra, asosiy barcha valyutalar kurslari yana pasayishni ko'rsatmoqda. Bu haqda Markaziy bank ma'lum qildi. AQSh dollari 24.094 so'mga arzonlab, 11.990 so'mni tashkil etdi. Yevro 33.64 so'mga arzonlab, 13.866.44 so'm bo'ldi. Funt sterling 85.61 so'mga arzonlab, 15.742.87 so'mga tushdi. Rossiya rubli 0.76 so'mga arzonlab, 147.55 so'm bo'ldi. Xitoy yuani 3.69 so'mga arzonlab, 1683.94 so'm bo'ldi. Yaponiya yenasi 0.25 so'mga arzonlab, 77.69 so'mni tashkil etdi. Qozoq tengesi 0.11 so'mga arzonlab, 22.84 so'mga tushdi. Ekspertlar ta'kidlashicha, so'nggi kunlardagi valyuta bozoridagi pasayish tendensiyasi tashqi iqtisodiy omillar va ichki bozordagi talab bilan bog'liq bo'lishi mumkin.